voй нем аа қарасыз қызмaтаы аңап қалды ой не болlды ешкіммізге үйріп жатқан тұсақ izде m manicha olma onishmiki oй qanаy biлlib qoldы siz maғa olmoni shlarmai daiqo toingiz де Evet Biz keşifte buraya görüp oynayıp gidelim de o. Nasıl keşif görüşü de Hakikaten Hayır Yaşlı mısınız? Yaşlı mıyım ne oldu? Fil falan Ben de falan sevmiyordum Amda yeni telefon te top kuzmin alasız. Şu yukarı ağan yeterli vaziyet para. Bu ete kabaya telefon yeni telefon mu? olsun para bunu işi cek payda ha. Şu yukarı ağan yeterli vaziyet para değil mi? yine. Bu gibi sen kızmın yanına bu Ne assalomu yuoia boshmasi yo'qqu yo'q yo'q maqilisi voy yaxshimi kaliizmi sizni ham pum tayyorlab qo'ydim vo sizni qa shqi yo'q rahmat man mana ishiichga vaqt ko'radim maqul maqul qila maqul Ne mi çendirsen? Hemen bir telefon kana. Telefon kana. O telefon sana berbatsok. Bugün bizim tanıksam özenlasıdu hemde. Özenlası? Hey, ben seni yakışkıyor geldeki bedel tutu Ben seni o musunda sen ben musun da hayırlı kalırsa Bu ber edemden kıldığın kılıkıma Ben mi kimle telaşın? Ben mi kim mutallaştın bile adam. ben bile ağırlaştın. Nimdep beni bedel tület küzüsü. Sizin bina en adam. Nimdep de. Bu izlediğini bile meydik adam. Nazır gibi yok. bir qizlnech ming qo' hashlab bir ko'nl ololmaysan jb opam o'n qo' hashlab burji paypaqiaqat nechkun kuy bolamdeb qo'sil sanga omonlik tilaydi qara ma shioqo'lshirkni loli rayhon oqa opamga oldim ma kotrab opam man sani chong o'g'iling bilan sanchilik aqlim yo'q ekan bo'ldi buni esa opamga o'zingoribbegin men boshqa bir narsaa oah opuim borm ko'nilchakni <susurk> kyo'q de nechi ming ku' hashlegan bilan shu <susurk> qizolnin oli shu ayni mau lola rayhon o'tqah yurishliki ayollarniki har xil fut qo'l isimaslik fut qo'l ojizlik qon yetishmaslik qon sogv'ib ketish ayollarniki har xil masalalarga o'rtoq ayan opam ush ib ha yaxshi bo'lib qoldi hozir yana birni epmaoldim mani san obrib br yo'qlab kei maqul rahmat ms Lala rayhon o'tqosh yurish uchun sotib olmoqchi bo'lsangiz bir yuz sakson bir o'ttiz to'qqiz o'n besh to'qson qilib aloqa qalishing